Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, mana bugun video reportajimizni Melaka shahridan olib boryapmiz. Ya'ni bu hozirgi masjid Xitoy masjidi, ya'ni Masjid China. Negara Melaka deyiladi, buni tarjimasi Malayziya davlatining Xitoy nomidagi masjidi. Bu masjid ko'rib turganingizdek Xitoy stilida qurilgan va ajoyib Xitoy arxitekturasi ishlatilgan. Nima deyishimiz mumkin? Malayziya ko'p millatli davlat bo'lgani uchun har bir millatga yarasha keraklicha yondashuvchan, ya'ni bu yondashuv, ya'ni Xitoy millati, Hind millati bo'lishi va Malay millati bo'lishidan qat'iy nazar hammaga tegishli. Ya'ni bu masjid bilan nimani ifodalashmoqchiligini sizga aytadigan bo'lsak, ya'ni islom dini bu musulmonlarni birlashtiradigan yagona din ekanligini anglatadi. Mana shu kitobga registratsiya qildik.